Asalcha, xona issiq emasmi? To'xtang. To'xtataverar ekansizda siz. To'xtang, nima to'xtang? Menga gelik va shahar markazidan 3 xonali uy olib berasiz, keyin yaqinlashasiz. Gelik? Tagimda velik yo'q mani, ey. Tavba qildim. Yaqinlashisham qiyin bo'lib ketdi. Nima qilamiz endi? Qo'y bilan yerini sotamiz da bunga gelik olib beramiz. Lekin gelik bo'lib qizda o'zi ham. Mana asalcha gelik. Mana uyni kaliti. Bo'ldimi endi? Bitta minib ko'ray. Ha, mening, mening. Hamma gelikka minishga qiziqadi. Пока, корова. Корова dedim mana. Yo'l nima mani sigir dedimi bu asalchi? Bu asalchi bu yoqqa. Ya bu yoqqa nima qilyapsan? Ketma. Voy jonim. Asalchi tashlab ketma. Tashlab ketma asalchi. Ha, figuralaring chirib ketgur ha. Botoks lablaring mog'orlab chirib ketsin uni endi. Aldab ketdi mani. Dadasi, men keldim. Kelgan bo'lsang yaxshi, nima qilay? Ozib ketibsiz-ku. Ko'p gapirmada ovqat qil. Xo'p, xo'p. Baribir ham o'zimni xotinim zo'rda. Dadasi, qo'ylarimiz qani? Qo'ylarni bo'ri yedi xotin. Yeganda ham yomon yedi.